San ota onangga qarovur, Uvays Qaraniydek payg'ambarni do'sti bo'lib jannatda birga bo'lasan. Qo'y oldi qochdilarni, qo'y har xil gaplarni. Sani dunyoga kelishingga sababchi bo'lib bir parcha etligingdan boqqanlarni Olloh 40 ta oyat qilib olib keltirib qo'yibdi 7 ta 8 ta surada. Bandamni esdan chiqib qolmasin. Sen o'shani bajar. Sen o'shani bajar. Bu yoqdagi hayotingni chiroyli o'tishini, yaratganim senga o'zi to'g'ri yo'lga boshlab qo'yganini o'zing bilmay qolasan. Vala tanharhuma, ularga do'q qilma, jerkima. Ko'ryapmiz aslar. Tuppa tuzu yigitlar otasiga ha unaqa qilma, mana qilma. Ota indamagan bilan yuragi jizillaydi inson. Onang uncha parvo qilmas. Onani-ku ba'zilar xuddi bir cho'riday do'q yuborar ekan. San osmondan 20-25 yosh bo'lib tushmagansan. Yig'idan boshqa narsani bilmaysan, tagingni ho'l qilishdan boshqa narsani bilmaydigan narsa eding insonding. Gapira olmaydi, yura olmaydi.